بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، bizlarni bir birlarimiz bilan nutq qilishlik ne'matini bergan Allohga hamd va sanolar bo'lsin va bir birlarimiz bilan chiroyli husni muomala qilishlikni o'rgatgan payg'ambarimiz alayhi salomga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Azizlar, ba'zan bilib bilmasdan har xil gaplarni gapirib qo'yamiz ekan. Uni mohiyatini, uni mazmunini bilmasdan haqoratlik so'zlarni ko'p ishlatamiz ekan. Alloh bizni kechirsin. Xalqimiz orasida iflos degan so'z ko'p ishlatiladi. Ayniqsa Andijonda mana shu haqorat sifatida ishlatiladi. Agar biror bir kishiga iflos degan so'zni aytadigan bo'lsak, juda ham xafa bo'ladi. Lekin nima uchun xafa bo'lyapti? Bu so'zni nimaga ishlatyapmiz? Nega bu haqorat? Mana bu narsaning mohiyatini bilmaymiz ekan. Bizlar ba'zan iflos so'zini pokiza bo'lmagan yoki mana yaxshi inson bo'lmagan odamlarga nisbatan ishlatamiz. Arab tilida aflasa yuflisi iflasun degan fe'li o'zak so'zi bo'lib, mana shu iflasun aflasa fe'lini mastari. Ya'ni buni ma'nosi aslida boshqacharoq. Arablar ko'proq muflis degan so'zni ishlatiladi. Mana shu muflis o'zi nima? Muflis degani lug'aviy ma'noda tarjima qilsak, ya'ni iflasun so'zidan olingan bu ham inqirozga uchragan, hozirgi tilimiz bilan aytsak, bankrot bo'lgan odamda aytadi. Agar siz birortasiga muflis, iflasun deyotgan bo'lsangiz, demak u bankrot, inqirozga uchragan odam bo'lishi kerak lug'at tilida. Lekin bir kuni payg'ambarimiz alayhissalom buni sahobalardan so'radilar. Abu Hurayradan rivoyat qilingan sahih hadisda aytadilarki, "Atadruna mal muflis" dedilar. Muflis kimligini bilasizlarmi? Tabiiyki, muflis degani payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni savollariga lug'at nuqtai nazaridan javob berdilar sahobalar. Aytdilarki, hech qanday puli yo'q, yegani taom yo'q, hech narsasi yo'q bo'lgan odamni biz muflis deymiz dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom ularning gaplarini qaytardilar. Yo'q, unday emas dedilar. Va haqiqiy muflis kimligini aytdilar. Shunday dedilar: "Innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha." Ya'ni Rasulimiz alayhissalom aytibdilarki, ummatim ichida haqiqiy muflisi shunday kishiki, u qiyomat qoyim bo'lganda uni daftarida namozlari to'lib yozilgan, vasiyam, ro'zasi yozilgan, zakotlari yozilgan, savob amallari bilan kelgan. Lekin u hayot mahalda kimidir so'kkan, kimgadir tuhmat qilgan, kimidir molini nohaqdan yegan, kimidir qonini to'kkan, kimidir urgan, mana shuna holatda keladi. Va uni o'sha qilgan yomonliklari evaziga uni savobidan olib, haligi odamlarga, mazlumlarga haqqi to'lanadi. So'kkanga so'kkaniga yarasha, haqoratiga yarasha, moliga yarasha hamma narsasini beradi. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytibdilarki, hamma narsasini bergandan keyin uni qo'lida hech narsasi qolmaydi. Ana o'sha u haqiqiy muflis bo'ldi, haqiqiy bankrot bo'ldi. Mana shundan Alloh bizni saqlasin azizlar. U dunyoda muflis bo'lib qolishligimizdan, iflos bo'lib qolishlikdan Alloh saqlasin. U shunday kishi ekanki, amal daftarida hamma narsasi bor, namozi bor, ro'zasi bor, zakoti bor, hamma ibodatlari bilan borgan. Lekin g'ibatdan, ig'vodan, yomon xulqdan to'xtamaganligi uchun uni savoblarini hammasini olib qo'yilgan odamni aytarkan azizlar. Biz biror bir kishiga mana shu muflis yoki iflos so'zini ishlatganda bir oz o'ylanibroq ishlatishimiz kerak ekan. Bu oxiratda bo'lar ekan. Alloh bizlarni muflis bo'lib u dunyoga borib qolishligimizdan o'zi saqlasin.